Xitoy Xalq Respublikasining turizm sektori vakillari ishtirokida biznes forum bo'lib o'tdi. Mazkur forum O'zbekistonning sayyohlik salohiyatini Xitoyda targ'ib qilish va O'zbekiston-Xitoy turizm sanoati vakillari o'rtasidagi ishbilarmonlik aloqalarini mustahkamlashga bag'ishlandi. Unda O'zbekiston va Xitoyning davlat va xususiy sektor, jumladan hukumat vakillari, biznes rahbarlari va investorlar, shuningdek, ikki davlatning yetakchi mehmonxona brendlari va turizm kompaniyalari rahbarlari ishtirok etishdi. Xitoy yetakchi kompaniyalari rahbarlarining so'zlariga ko'ra, o'tgan yili Xitoy Xalq Respublikasidan O'zbekistonga 45 mingga yaqin turistlar kirib kelgan. Joriy yilda esa bu ko'rsatkich bir necha karra ortishi kutilmoqda. Qayd etilishicha, Xitoy davlatida O'zbekistonning tarixiy maskanlari, boy madaniy merosi va go'zal tabiati bilan yaqindan tanishish maqsadida bo'lganlar soni ortib bormoqda. Xitoydan Hainan shahridan 15 ga yaqin mehmonxona menejerlari kelgan. Ya'ni B2B uchrashuv bo'lib o'tmoqda O'zbekistondagi tur kompaniyalari bilan. Hozirgi kunda bizning kompaniya O'zbekiston havo yo'llari bilan ish olib bormoqda reyslarni qo'yish maqsadida. Xitoyliklarning o'zi Hainan shahrini Xitoy Gavayasi deb atashadi. Shu sababdan bizning fuqarolarga yaxshi bir tanlov bo'ladi. Forum davomida O'zbekiston va Xitoy tomonlari vakillari o'rtasida B2B formatidagi uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Unda ishtirokchilar turizm sohasining bugungi holatini muhokama qildilar. O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi hamkorlikning yangi imkoniyatlarini o'rgandilar. Forum O'zbekiston va Xitoy sayyohlik kompaniyalari o'rtasida bir qator shartnoma va anglashuv memorandumlarini imzolash marosimi bilan yakunlandi. Ma'lumot o'rnida bu yil O'zbekistonga tashrif buyuruvchi xorijlik sayyohlar soni 10 milliondan ortishi kutilmoqda. Bugungi kunda mamlakatimizda 6000 ga yaqin joylashtirish vositalari faoliyat ko'rsatmoqda. Respublika bo'yicha sayyohlarni qabul qiluvchi o'rinlar soni 145 mingdan ortiq.